assalomu alaykum do'stlar biz sizlar bilan bugun biznes hamma uchun emas haqida gaplashamiz e, yaxshi gaplar lekini kimgadir yoqmaydi bu narsa lekin albatta buni bilishimiz kerak biznes deganda b nimani tushunamiz kelinglar sizlar bilan e, sxematik ravishda mana shuni ko'rsatayda va bita mavzuda qandaydir bitta fikrga erishamiz mana biz robert kasakini o'qiganmiz kitobni bilamiz va robert kasaki o'zini kitobida bizga ko'rsatyaptiki qanday odamlar borligi haqida kim bu yollanma ishchilar ularga pullar qayerdan kelayotgan bu videoni yozganmiz ma man takrorlamayman shuning uchun man hozir aniq gapirib ketaveraman kim agar mana shuni ko'rmagan bo'lsa albatta orqaga qaytinglar videolarimizda bor pul ohimi kvadranti degan o'sha yerda ko'rsatganman kim qanaqa ishchi tadbirkor man hozir umumiy gapirib ketaveraman shuning uchun tushunarli bo'lishi uchun orqaga qayta birinchi videoni ko'rib keyin man bu videoni ko'raizlar demak biz yollanma ishchi biz masalan yollanma ishchimizmi mutaxassismi studentmi biz davlat korxonasida ishlab turib kelyapmizda va endi biz bo'ldik mutaxassis bo'ldik shu bilimlarga ega bo'ldikda yoki xususiy firmada masalan man qandaydir ishni olib boryapmanda shu sohani yaxshilab o'rganib oldim endi man biznes ochmoqchiman man xohlamayman birovga ishlashni kimdir mani nazorat qilishni xohlamayman va man qaror qabul qildim biznes ochaman deb va undan keyin birinchi an yani bu birinchi qaror odam birinchi qaror qabul qilishi kerak man birovga ishlamayman man o'zimni biznesimga ega bo'laman yoki odamlar ko'plar aytadi man pul ishlamoqchiman işte man boy bo'lmoqchiman deydi de, biznes ochadi man ko'p tanishlarim bor doktorlar ham bor edi yoki e, fan kandidati doktor e, kandidat наук deydi ko'p odamlar mana shu perestroyka paytida o'zini kasblarini tashlab biznes bilan shug'ullangan borib magazin ochgan ko'pdir mana shu savdo sotiq qilgan chet ellarga borib olib kelib sotib narsalarni va bir necha yildan keyin qarasangizki o'xshamagan ishlar minusga kirib ketgan qarzga botib ketgan va orqaga qaytib yana o'zini ishiga qaytgan savol tug'ilyapti nima uchun shunaqa bo'ldi afsuski bu odamlar bitta narsani tushunmaganki biznes hamma uchun emas do'stlar hamma uchun emas hamma ham biznesmen bo'lolmaydi chunki hammasi biznesmen bo'lsa kimdir ishlashi kerak edi kimdir bizga xizmat qilishi kerak kimdir boshqa mutaxassislar bo'lishi kerak to'g'rimi shuning uchun biznes hamma uchun emas bu man biznes egasi deb gapiryapman biznes egasi hamma ham biznes egasi bo'lolmaydi lekin biz pul topyapmizmi bizga pul kelyaptimi ha demak bu biznes biz biznes bilan shug'ullanyapmiz bizda to'g'ri tushuncha bo'lishi kerak masalan robot kasakani o'qigan kitoblardan keyin odamlar hammasi o'ylaydiki bo'ldi man demak yollanma ishni tashlashim kerak edi man yollanma ishchiman endi man o'zim alohida chiqib ketib bitta tadbirkorlik yoki xususiy firma ochib yoki mas'uliyati cheklangan jamiyat ochib man biznesmen bo'lishim kerak man o'zimni biznesimga ega bo'lishim kerak bu odamlar tushunmayaptiki biznes deganda biz biznesni biz mahsulot ishlab chiqaramiz yani yoki xizmat ko'rsatamizda va sotamiz to'g'rimi to'g'ri demak biz nima qilamiz o'zimizni mahsulotimizni ishlab chiqardik va buni odamlarga tavsiya qilamizda sotamiz odamlar buning uchun bizga pul to'laydilar yoki yani xizmatimiz qanday xizmatimiz masalan ben, ben yapan, man mana yani darslar beryapman kuratorman yoki qanaqadir ustozman treningmi man, man. o'sha şey xizmatimni xizmatimni taklif qilyapmanda va manga odamlar repetitor repetitorb kelyapti man ularni o'rgatyapman matematika qanaqadir institutga kirish yoki boshqa narsalarda yoki m o'qituvchiman masalan institutga beryapman ekonomika bo'yicha yoki tarix mani mahsulotim bor то есть mani mahsulotim man o'zim firmamni ochdim o'zim mahsulotim bor man sotyapman man o'zim sotmayapman man endi oldin o'zim sotaman keyin odamlarni ishga olamanda va odamlar mana shu mahsulotimni sotib beradi man edi bularni boshqaraman endi qaranglar man yollanma ishchi deymizu man yollanma ishchiman man o'qituvchiman yoki man, man. Yo, man bitta firmada qanaqadir injenerman injenerman yoki sotuv bo'limida ishlayapman man bu mani biznesimi yoi kimni biznesimi yo xo'jayini biznesi biznesimi nima de, deb o'ylaysizlar hammasi aytadi yo'q bu xo'jayinikiu yo. firma unikiyu menyo'q do'stlar bu mani biznesim nimaga m sizni bu biznes emas u deydi yo nimaga biznes emas man sotyapmanu ye roshin aka nimani sotyapsiz deydi man o'zimni bilimimni sotyapman kimga bitta mijozga kimga mani xo'jayinimga demak man o'zimni bilimimni mahoratimni vaqtimni sotyapman bitta mijozga mana bill geytsni kompaniyasida e, si bolmur deydi o'sha milliarder bu adam, bitti, odam bitta odamga sotib demak bu odamga sotgan тот bu odam ishini ko'rgan qarasaki to'g'ri qilyapti ishiga aralashmagan demak bu odam davom etavergan shu orqali yana davom etavergan bu odam bill geys o'ylab topavergan bu odam kompaniyani boshqarib sotavergan shu orqali odam pul ishlagan va natija yetmish ikki milliard yetmish milliarddan oshiq bill geys ishlagan yigirma ikki milliard mana bu odam ishlagan demak bu odam sotgan bitta kliyentga bitta kliyentga demak buni ishi bu odamga to'g'ri kelgan bu odam qabul qilganda mana shu uchun unga odamga ruxsat berib unga pulni ham to'lagan bir gram bitta aksiyaga ega bo'lmasdan bu kimni biznesi uni biznesi sizda demak mijozlar ko'p bo'lishi mumkin agar siz firma ochib odamlarni ishga olib sotadigan bo'lsangiz yoki sizda mijoz bitta bo'lishi mumkin sizni xo'jayiningiz bu sizni biznesingiz bu sizni biznesingiz siz sotyapsiz o'zingizni mahsulotingizni o'zingizni bilimingizni o'zingizni mahoratingizni shuning uchun pul topyapsizlarmi ha pul kelyaptimi demak sizni biznesingiz bor do'stlar yo'q man endi biznesimni kattaytiraman manga mana shu ikki million uch million so'm pul yetmaydi man masalan o'zim shu narsani o'ylab topdim o'zim shu narsani yo'lga qo'ymoqchiman va ko'proq biznes katta biznes ochmoqchiman desanglar o'shandagina sizlar tadbirkor bo'lib biznes ochasizlar ikkinchi etapga chiqasizlar ikkinchi pog'onaga chiqasizlar ikkinchi pog'onaga mana shu pog'onada biz nima qilamiz o'zimiz xotinimiz oilamiz balki biz birgalikda qandaydir biznesni ochamiz va sekin sekin ishga tushirishni boshlaymiz undan keyin undan keyin biz uchinchi pog'onaga chiqamiz odamlarni ko'paytiramiz o'nta o'n beshta vu sharash kontora bo'ladi bu hammasi hamma ish bilan shug'ullanadi tartib yo'q keldi ketdi hammasi har xil ishlarni bajaryapti keyin to'rtinchi pog'onaga man buni treninglarda ko'rsatganman tushuntirganman nechta pog'ona borligini endi qarang mana shu pog'onaga chiqyapti eng aniq maqsad qo'yganimizdan keyin biz sekin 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 chiqib mana biznesmenga aylanyapmiz endi qaranglar hamma ham shu tadbirkor bo'la oladimi eng qiyini tadbirkor do'stlar shuni bilib olinglar biznes ochishdan oldin shuni albatta shu narsaga ega bo'linglar bilimga qanaqa nimaga qiyin chunki bu odam biznes ochganda ko'plar nima uchun ochadi pul deb oylik deb yoki qandaydir yaxshi ko'rmagan ish bilan shug'ullanib mana shu yerda magazin ochamanda shu orqali man daromadimni oshiraman deydi ha oshirishinglar mumkin ha qandaydir etapda sizlar ishlashinglar mumkin lekin siz o'n yil mana man, man bilaman odamlar yetti yil bitta korxonani boshqaryapti bitta magazinda yetti yil birinchi sinfda o'tiribdi agar biznes rivojlanmasa demak siz bitta joyda o'tiribsizlar rivojlan o'smayapsizlar biznes har doim o'sish kerak o'z biznes rivojlanishi kerak shuning uchun agar biznesingda rivojlanmayotgan bo'lsa sizlar двойчник sizlar necha yil besh yil to'rt yil o'n yildan beri bitta sinfda o'tiribsizlar rivojlanish uchun sizlar nimaga ega bo'lishinglar kerak bilimga eng birinchisi biznes ochishdan oldin yaxshi ko'rishinglar kerak mana shu ishni albatta yaxshi ko'rishinglar kerak sevishinglar kerak uishinglarga muhabbat berishinglar kerak o'zinglarni vaqtinglarni vaqt ketganini bilmasliglar kerak mana shu ish bu ish bilan shug'ullanmay undan keyin siz berasiz nimani sizda hech narsa yo'q sizda bor ollohim bergan vaqt bor vaqtinglarni sarmoya qilasizlar sarmoya sarmoya deydi mana vaqtinglarni sarmoya qilasizlar biznesingizlarga ozgina pul kelishni boshlaydi undan keyin vaqt plyus pulinglarni sarmoya qilasizlar undan keyin ko'proq pul keladi mana shu yerda уе bitta yordamchi olasizlar ikkita yordamchi undan keyin vaqtinglar pulinglar odamlarni vaqtlari mana shularni sarmoya qilsanglar pulinglar ko'payib boraveradi va zinaga ko'tarilib ketaverasizlar yana bitta tavsiya agar siz mana shu biznes yaxshi ko'rmasangiz agar siz mana shu biznes u yashamasangiz ko'p gairamiz biznesda bilan shug'ullanish kerak emas biznesda yashash kerak bu degani kecha kunduz kerak bo'lsa poyezdlarda o'tirib borib moshinalarga o'tirib kechasi borib yurib odamlar bilan baxtinglarni ayamasdan ishlab man biz nechi marta mana shunaqa vaziyatda bo'lganmizki kerak bo'lsa ishxonada ikki uch kunlab yotganmiz mana biz misollarni ko'rib turibmizki эlementarni hozir olinglar kim bizda buyuk biznesmenlardan milliarderlardan tarixlarni o'qinglar ishxonasida ekonom qilish uchun bular ishxonasida ekan ishxonasida yotib ertalab turib ertalab turib choypoy ichib davom etaverarkan ishlarni bizni ustozimiz aytardi qanday sizlar millioner bo'lishinglar mumkin sakkiz soat ishlasanglar dedi o'n soat hech qachon bo'lmaysizlar dedi man o'n olti soat ishlayapman yigirma to'rt soat ishlayapman o'shandagina mana shun narsaga erisha olaman dedi biznesda yashash kerak demak biznes bilan shug'ullanganinglardan keyin to'qson to'qqiz foiz biznesda yashashinglar kerak faqat bir foiz oilanglarga ajratishinglar kerak o'shandagina biznesinglar rivojlanadi bu birinchi demak hamma vaqtinglarni hamma biliminglarni mana shu biznesinglarga bag'ishlashinglar kerak fokus bo'lish kerak fokus ovga chiqqanday fokus mana shu yerda ham fokus bo'lishi kerak biznesga rivojlantirishga ikkinchidan sizlar tayyor bo'lishinglar kerak qiyinchiliklarga qiyinchiliklar bo'ladimi albatta bo'ladi qanday siz yarim yil eng kamida nuqta zararsiz nuqtaga chiqishinglardan oldin sizlar xarajat qilasizlar oylik to'laysizlar kerak bo'lsa arendani to'laysizlar minusda to o'tirasizlar qarzga botasizlar daromad kelmaydi sizga shunga tayyor bo'lishinglar kerak ko'plar chidamaydi e o'xshamadi deb tashlab ketadi uchinchi tayyor bo'linglar sizlar mana dengizga dengizga tushdinglarmi dengizda akulalar bor kitlar bor kasatkalar bor har xil hayvonlar bor to'g'rimi ertaga mana shu bizni biznesimizda mana biz daryo e, deymiz okeanga tushdikmi shu o'zida ham shunaqa e, shakallar ham ko'p bo'rilar ko'p ular go'sht yeyishni o'rgangan ertaga go'sht bo'lmasingiz uchun go'sht bo'lmasligi uchun ular suyakni yemaydi ular go'shtni yeydi a go'sht nima siz go'shtsiz go'sht göş bo'lmaslingiz uchun siz bilimga ega bo'lishingiz kerak demak siz vaqtingizni ketkazishingiz kerak bilimga qonunlarni bilishingiz kerak kerak bo'lganda sizni naloga ham chaqiradi prokuratura ham chaqiradi ana bizni bollarni korxonalarimda ko'payganda tanish bilishlarini olib kelib direktor san bo'lasan deb oltita qo'shma korxona ko'plar chidamagan voydod yuragim og'riyapti bitta tekshirish bo'lgandan keyin o'zimni tashayman o'zim olsamman nimaga tinchlikmi desam voy man, da mani qamamoqchi anaqa qilmoqchi bo'pti qamalarsan hech narsa qilmaydi buyerda Na noto'g'ri qilgan bo'lsang qamalasan noto'g'ri qilgan bo'lsa javob berasan noto'g'ri kerak bo'lsa uyingdagi narsangni sotasan mana shunaqa vaziyat bo'lganki e, kerak bo'lganda o'zimni стaнокlarn berib yuborganman shunaqa paytlar bo'lgan xotinimga iltimos qilib oltin bezaklarni hammasini olib sotib yuborganman chunki nimaga yopishim kerak deb o'ylamanglar har doim tepaga chiqasizlar yo'q yiqilishlar ham bo'ladi do'stlar sizni ikidai ham qiladi bolalar bankrot ham bo'lasizlar bir marta ikki marta pul yo'qotmasang ham o'rganmaysizlar shunga tayyor bo'lishinglar kerak yana nimaga demak siz mana e, biznesda bo'lgandan keyin bitta dam olish degan narsa yo'q tanishlarim biznesmenlar bor ular dam olmaydi ular qachon dam oladi gün. bir haftaga borib kelishi mumkin uch kunga borib kelish oddiy odamlarga o'xshab yigirma to'rt kin bemalol yotish yo'q ular yotamaydi chunki bu yoqda biznes qolib ketgan biznes bu nima kichkinaga chaqaloq bolangiz siz bolangizni tashlab keta olasizmi yo'q bu bolangizni katta qilish uchun siz qancha vaqt uxlamasdan ona sut berib ovqat berib kasal bo'ladi nazorat qilish kerak qarash kerak bola oyoqqa turgandan keyin bolani ehtiyot qilish kerak sal kattaroq bo'lgandan keyin unga yana bilim berish kerak tarbiya berish kerak yana pul tikish kerak mana kichkina bola bu shu bolanglarni kattaytirish o'zi bo'lmaydi do'stlar agar mana shu narsalarga siz tayyor bo'lsanglar biznes ochinglar agar tayyor bo'lmasanglar tinchgina firmada ishlanglar bu ham sizni biznesinglar bitta odamga o'zinglarni mahoratinglarni sotinglar o'zinglarni vaqtinglarni sotinglar biliminglarni sotinglar va shu orqali tinchgina sakkizdan beshgacha ishtinglar bo'ldi uyga boringlar dam olinglar yenglar bu balki siznikidir yana bir narsa bilinglar agar siz matematikani hisob kitobni yomon ko'rsangiz biznesga bormanglar biznesda siz hamma narsani hisob kitob qilishingiz kerak xarajatlar daromadlar koeffitsientlar har kuni har kuni hisob kitob bo'lishi kerak har kuni siz o'lchamagan narsani yaxshilab bo'lmaydi shu narsani bilib olinglar agar siz bu narsani yomon ko'rsanglar biznes qilmaganiglar yaxshi o'ylamanglar man yaqinda bittasi unga aytyapti man bitta odam qo'yib qo'yamanda mana bu odam mana shu buxgalteriya biznesini boshqaradi yo'q o'ylayaptiki mana katta millionerlar o'zlari o'tiradida firmani boshqaradi yo'q o'zinglar buni полностью olib borib o'zinglar hisob kitob qilib o'zinglar har kuni nazorat qilmasanglar bizneslar rivojlanmaydi mana hozir multi millionerlar milliarder og'ayinlarim bor ular haligacha sotuv bilan o'zi shug'ullanadi moliya o'zini qo'lida bor fiнanсiviy direktor sotuv bo'lib lekin baribir sotuv bilan moliyani o'zi boshqaradi chunki buni ishonib bo'lmaydi hech kimga nazorat qilish kerak har doim uning uchun har kuni tablitsa natijani bilishinglar kerak natija analiz rezultat rezultat analiziz, Natican, analiz е harakat natija analiz harakat agar siz natijani bilmasanglar ko'zinglarni yumuba harakat qilasizlar va ertaga bankrot bolasizlar shuning uchun mana shu narsani man sizlarga man qo'rqitmadim man sizga bor narsani gapirdim shuningki afsuski do'stlar biznes hamma <laughs> uchun emas shuning uchun tayyor bo'lsanglar marhamat xush kelibsizlar bizni kurslarimizga bizni maktabimizga bizni komandamizga yoki o'zinglar ochinglar qanday yordam kerak bo'lsa biz sizlarga yordam beramiz salomat bo'linglar